Kundan kunga ijtimoiy tarmoqlarning hayotimizdagi ahamiyati ortib boryapti. Tarmoq foydalanuvchilari orasida esa mashhurlikka erishish maqsadida hech narsadan tap tortmayotganlari ham uchrab turibdi. Farg'ona viloyatida qilgan huquqbuzarligi sabab javobgarlikka tortilgan bloger xatosidan xulosa chiqarmay, katta ko'chada yana tomosha ko'rsatdi. Bugungi kunda ayrim qo'shtirnoq ichidagi blogerlar ijtimoiy tarmoqlarda yanada faol bo'lish, obunachilar sonini ko'paytirish va bu orqali omma ichida tanilib, yaxshiroq daromad ko'rish maqsadida ko'ngillari tusagan ishlarni qilmoqdalar. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida ham mana shunday blogerlardan biri avvalgi qilgan xatosidan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmay, yana yo'lning qatnov qismida tomosha ko'rsatdi. Ну что там, братва? Всем салам алейкум. Пошумим сегодня в городе. Ushbu videosi bilan ijtimoiy tarmoqlarda olqish olmoqchi bo'lgan blogerning bu harakati turli e'tirozlarga sabab bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, u Qo'qon shahrida elektroskuterni reklama qilish maqsadida shu harakatlarni amalga oshirgan. Hozirda esa qilgan qilmishidan yana pushaymon. Qo'qon shahar Charxiy ko'chasida elektroskuter haydadim, noto'g'ri manevrlarda qonunga to'g'ri kelmaydigan suvenir pullarni sochdim. Bundan oldin 2 yanvar kuni shunga o'xshash video ishlardim. Bunaqa darajagacha borishini bilmadim. Bu oxirisi bo'ldi menga. Mana shu 9 yanvar kuni skuter haydagandim. Hozir realni tushunib yetib boryapman o'zim. Pushaymonman, erkaklarimizni boshqa qaytarilmaydi bunaqa videolar. Yo'lning qatnov qismida tomosha ko'rsatgan blogerga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddasi bilan chora ko'rildi. Qilmish qidirmish deb shuni aytishadi. O'ylaymizki, ushbu blogerning qilgan xatosi boshqalar uchun dars bo'ladi va ular bunday xatoni takrorlashmaydi. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.